Odam bo'lmaysan, qayerda yuribsan? PlayStation'da. PlayStation'da bola bormi? Sen odam bo'lmaysan. Sen kimsan bilasan? Sen molsan, iflossan. O Shashvar. Navaram qarg'amaya. O'lib keta, iflossa, bu odam bo'lmadi, bo'lmadi-da bu bola. O'la, o'la. Ya. Kallang joyidami, Rohit Mehri? Mana qarg'ashga o'rganib qolding. O'g'ling bo'lmasa ham qarg'ab yotibsan. Ye kanga bali. Telefon o'ynaydigan joymi tualet? Isqort. Haliyam kovlayapsanmi shu yerda? Ha, chopyapman dada, chopyapman. Gap qaytarma menga. 5 kundan beri kovlaysan. Odam bo'lmay o'l. Sen bilasanmi nimasan? Sen itsan, it. Navaramni qarg'ama dedim. Kangaborlik qarg'ama dedim. Dada, dada, dada. Dada! Voh, qo'shnilar sharmanda qilding, ichib keldingmi? Harom, sen odam bo'lmaysan, harom. Bobojon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi navaram. Barakalla o'g'lim Shashvar Sunnat, mana niyatingga yetding. Bolangni it deding-a, mol deding-a, isqirt deding-a, harami deding-a. Mana navaramni isqirti chiqib bo'pti-yu. Bolangni qarg'am emas, qarg'a, so'kma emas, so'k. Ka'baga imom bo'gur deb qarg'agin, boy bo'gur deb qarg'agin, uying bug'doyga to'lgur deb qarg'agin. Bolang niyatingga yarasha katta bo'ladi. Sizchi bolangizni nima deb qarg'aysiz? Bobo, bir to'pi. Bocha, it bocha.